Ustoz nur sochuvchi chiroq. Uning bergan bilimi, mehri va sabri bilan millatning kelajagi yaratiladi. Shuning uchun ham 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni yurtimizda keng bayram sifatida nishonlanadi. Iqtisodiyot va Moliya vazirligining Islom taraqqiyot banki, OPEC xalqaro taraqqiyot jamg'armasi moliyaviy ko'magida amalga oshirilayotgan qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasi doirasida qator umumta'lim maktablar yangidan qurilmoqda, rekonstruksiya qilinib, mukammal ta'mirlanmoqda. Bu ishlar ertamiz egalari bo'lgan farzandlarimizga munosib ta'lim berish, ustozlarga qulay sharoit yaratish yo'lidagi muhim qadamdir. Avvallari Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Cho'pon mahallasida maktab bo'lmagan. Maktab yoshidagi bolalar atrofdagi qishloqlarga qatnashar, bu hamma uchun qiyinchilik tug'dirgan. Barpo etilgan 220 o'rinli yangi 74-umumta'lim maktabi o'quvchilarga bilim eshigini ochdi. O'quvchilar yorug' va shinam sinfxonalarda ustozlardan bilim olishmoqda. Yillar davomida ko'plab shogirdlar yetishtirgan ustozlar orasida biologiya fani o'qituvchisi Xosiyat Sultonova ham bor. Bu mahallamizda oldin maktab yo'q edi. Farzandlarimiz eng yaqini 3 kilometr masofada joylashgan maktablar edi. 4 ta maktabga tarqalishardi. Yangi 74-umumiy o'rta ta'lim maktabimiz ishga tushgandan keyin shu mahallaning farzandlari ana shu yaqin hududda joylashgan maktabimizga o'qishga juda katta quvonch bilan, juda katta umidlar, orzular bilan kelib yurishibdi. 22 yildan buyon biologiya fanidan o'quvchilarga dars beraman. Lekin men tajribada shuni ko'rdimki, yangi maktabga kelganda o'quvchilarning ko'zlari boshqacha porlab turar ekan. Bu maktabimizning tashkil qilinishiga ham, qurilib bitishiga ham albatta iqtisodiyot va Moliya vazirligi tomonidan katta yordam berildi. Mana shu o'quvchilarimiz yangi maktabga kelgan paytda ko'zlarida qanchalik quvonch porlaganini ko'rayotgan bo'lsak, ularni maktabga kuzatib qolayotgan ota-onalarning ko'zlarida ham shuncha quvonchni ko'ryapmiz. Ana shu maktab tashkil etilishi bilan qancha o'qituvchilar, ishchilar ishga olindi, qancha ish o'rinlari yaratildi. Bu ham aholi yashash sharoiti uchun juda ajoyib imkoniyatlar degani. Loyiha doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ullubog' mahallasida yangi qurib bitkazilgan yana bir yangi 330 o'rinli maktab ham yaqin kunlarda o'quvchilarni qabul qila boshlaydi. Zamonaviy ta'lim katta orzularga yo'l ochadi. Maktabdagi har bir sinfxona kelajak orzularga yo'llanma misoli o'quvchilarni yuksak marralar sari yetaklaydi. Keyingi manzilimiz Xorazm viloyati Xonqa tumani Do'stlik mahallasida qurilgan 330 o'rinli 47-umumta'lim maktabi. Hududdagi o'quvchilar uzoq yillar davomida kamida 3 kilometr yo'l bosib, katta avtomobil yo'li orqali boshqa maktabga qatnashardi. Bu ota-onalar uchun xavotir, bolalar uchun esa xavf edi. Ammo ustozlar sabr bilan mehnat qildilar, yoshlarni ilmga chorladilar. Endi esa ular katta, keng va zamonaviy sinfxonalarda faoliyat olib borishadi. Bu hududdagi o'quvchilarimiz bundan 2-3 kilometr naridagi maktabga borib o'qishardi. Bundan ota-onalar xavotir, qishni sovuq kunlari, yozning issig'ida yana katta yo'ldan bolalarni o'tib qaytishi, bu ota-onalar ham xavotir olishardi. Endi bu maktabning ochilishi juda ham ota-onalar uchun, bizlar uchun, yoshlar uchun tashkil qilishi juda yaxshi bo'ldi bu maktabni. Qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasi doirasida qurilayotgan har bir maktab kelajakka qo'yilgan mustahkam poydevor, ustozlarga bildirilgan cheksiz hurmat va ishonch ramzi. Fursatdan foydalanib, yurtimizdagi sharafli va mas'uliyatli kasb egalari, barcha ustoz va murabbiylarni kasb bayramlari bilan tabriklaymiz.